MMA'da Özbekistan'da en güçlü cemaat kaysa sizince? Muradov Legionti. Ay, ben de ders. Lekin o adam sehriyemi bilmiyim ben. Bitti koyu varsam ruh vardı ben. Fuhan'da bayağı gelimde cüdeyem. Mesela ola korkup gittim doğrusu gel. Kurgenler bu ise aldın mesela bilgen bu ise ben hiç kuzgun bu mu geldi? Ne şirde o günde? Ben kuzgi kurgenimden ki kimdir ben şimdi sana işler üst kuzgunu tovup durup tıkıp gittim. Emine gön kurgen mi siz de işte de. Emine gön ha desem. Çıkardı spek oyunu, işini kıladı, spek oyunu çüşüp gittim de işte. Ama ona kılar mıyım ben de doğrusu ki. Kopçili sporçularını maliyevi taraftan kolab kodlu edigen akakonları boladı. Onun rasa ko'p bo'lgan. Amerikaga yaratib berishgan, Eiffel minorasi qurib berishgan yonimga. Hali gapirib, MMA sportida hamma billabasta to'g'risi, hamma. Bunaqangi odam bitta rahmatli Rotaga to'raydi. Sana taqdiringa, mana shu narsangga shu Allohni o'zi shunaqa deb yozgan ekan. Alloh shuni xolabsan, norozi bo'lasanmi shu narsaga deydi. Negativlarimiz kommentariyada deb yozib Noto'g'ri narsalar ko'p yozib, uyda o'tirib olib nima qilmasin. Assalomu alaykum, Olam Sport.com YouTube kanalining qadrli kuzatuvchilari. Bu galgi mehmonimiz Amirxon Alixo'jayev. Assalomu alaykum, Amirxon. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Taklifimizni rad etmasdan kelganingiz uchun rahmat. Agar tayyor bo'lsangiz, savollarni boshlaymiz. Mana MMA'ga o'tganingizga ko'p bo'lmadi. 10 yillab turib jang qilsam, sizchalik mashhurlikka erisha olmaydigan sportchilar ko'p. Sizni bu qadar tez ko'tarilib ketishingizga nima sabab bo'ldi deb o'ylaysiz? Bilmadim, lekin haqiqatan kuchli ballar ko'p, tinirovka qilgan ballar ko'p, har kuni mehnat qiladi. Biz ham mehnat qilamiz, lekin hamma narsa bir Allohdan bo'lsa kerak. Uydagilar duosi. Keyin shu Alloh shunday yuzini ko'rsatib qo'yganda shuna deb o'ylayman to'g'risi. Murodov Legion Team jamoasiga qo'shilishingiz ham bunga sababmi? Chunki bilamiz, jamoada mashhur jangchilar ko'p. Bizi komandada o'zi eskidan ziborlarda kelib yurardim. Keyin Qo'qonda trenovka qilardim. Hali boy berissa kelib beta tergarlik ko'rib, keyin boyga chiqib ketardim. Keyinchalik o'sha Qo'qonda sapernik yo'q, paralar yo'q. Qancha sapernik bo'lsa shuncha ko'p opt bo'lib o'sasdi. Keyin o'ylab qarab, shekaga o'chib keldim keyin. Shunchaki Jasur akamni olyapman. Jasur akani zaliga kelmasizdan avval, butunlay kelmasizdan avval Qo'qonda ham mashg'ulotlar olib borgansiz va o'shanda sizni yoningizda boshqa bir inson bor edi. Treneriz. Dilshod Niyazov. U trenerim bilan trenirovka qildik, shu etapgacha yetib keldik. Shu etapdan keyin o'sha men kuchliroq joyda qilishim kerak. O'shaning uchun duolarni olganman, o'zlarining ruxsat so'raganman, keyin baqa kelganman. Lekin har xil ma'lumotlar yuradi bu haqida. Ustozim norozi qilib ketgan degan. Yo'q, ana narsa qilmaganman. Lekin bu narsa umuman bo'lmagan, o'zi shuna deb yuradi. Endi ustozim bo'lganligi uchun ortiqcha indamayman lekin. Lekin men unga noto'g'ri ish qilib hech qachon ketmaganman. Agar men noto'g'ri bo'lib ketganimda men bu darajada yurib, betlarda men yurmasdim. Meni hech kim qabul qilmaydi. Agar men o'sha odamni norozi qilgan bo'lsa. Hozir qanaqa munosabatingiz? Yo, munosabatim yo'q odam bilan. To'g'risi, o'sha sizga yetib kelgan informatsiya masalan menga ham yetib keladi. Lekin mayli deyman, yurarsin deyman. O'zini yo'lida deyman. Uni ham baribir ertaga kimdir chiqadi-da. Uni ham o'g'liga yoki boshqasiga xuddi shunday narsa bo'ladi. To'g'risiga. Demak, o'rtada kelishmovchilik bo'lgan, lekin menda bo'lmagan ayib. Ayib menda emas. Lekin u odam sehrgarmi, bilmayman. Hali shunday sehrlab qo'yadi uni deb odamlarni. U eshitgan odamlar o'ylaydi, ha, bu odam to'g'ri ekan deb o'ylaydi. Lekin meni hech kim eshitmaydi-da, masalan, men hech kimga aytmayman bu narsani. Nima bo'lgan, nima? Shunaqa, shunaqa desa, ha, shunaqa ekan deb ketaman. To'g'risi. Aytishni ham xohlamaysiz? Yo'q, xohlamayman. Mana oxirgi jangingizni Pankrationda o'tkazdingiz. Siz uchun yangi sport turimi bu?
Bu sport turini masalan 1-2 marta borib ko'rdim, Farg'onada bo'lganda ko'rgandim. Ancha yaxshi ekanini ko'rib, shunchalik O'zbekistonda yangi sport turi ochilib, biz oldin yoshligimizda bitta ikkita musobaqada 1 yilda bitta ikkita urushganmiz xolos. Rukapashni qatnaganmiz. 1 yilda bitta ikkita urushardik bo'ldi. Hozir shuna sport turlar ko'p bo'lib, yoshlarga yaxshi sharoit bo'ldi-da. Keyin kamandamiz uchun shu Grand Prix bo'ldi. Menga aytishdi 10 kunmi, 13 kun qolganda 71 kiloda san chiqqan deyishdi kamanda uchun. Bo'lmasa biz professional sportchi biz. Bunaqangi bir qonun qoidali nimalarda urusha olmaymiz to'g'risiga. Keyin bo'ldi deb 13 kunda 10 kilodan oshiq deb tashadimda. Chiqdim hali joyiga. Keyin haqiqatan qiyinroq ekan endi. To'g'risiga, lekin menga yoqdi baribir. Eng qiyin jang qaysi jang bo'ldi siz uchun? Eng qiyin jangim birinchi jangim bo'ldi. Chunki o'sha bala bilan qandaydir ochila olmadim ham ves tashab ertangi kuni boy qilganligim uchun to'g'risiga juda qiynaldim. Ham hali qapasni ichida urush yuraverganimizgacha boshqacha bo'lib qoldim-da ichida. Nima qilib yurganimni tushunmadim to'g'risi. Shunga rasa qiynaldim lekin. Ko'pchilikni ko'zi bilan qaraganda siz yutgandek bo'ldingiz o'sha jangda. Hakamlar raqibingizning qo'lini ko'tarishdi va o'sha yerda noroziligini ham bildirdingiz. Yo, men tushunmadimki, menga aytishdiki, mana biz to'g'risiga yangi bu sport turi, nimalarni bilmaymiz. Bizga aytishdiki, qo'llar sen bir ochko, oyoqda tepsin bunaqangi deb aytishdi. Yiqitsa bir ochko deyishdi. Keyin davriyani qilsa ochko bor deyishdi. Men hali yiqitgan bo'lsa ham, men uni qo'lidan ushlab olganman-da. Mani bir davriyaniga berganim yo'q. Yo davriyani qilsa ham, endi tiysa ochko beradi-da. Endi blok qilsangiz, ochko bermaydi o'zi. Qo'lingiz metiga deygan bo'lar. Xuddi shuni hisoblayapman, keyin stoykada urib turganimni hisoblayapman, uchta yursam ham. Keyin ochkolar hisobiga yutdim deyapman, unga yiqitgan bo'lsa, bir ochko bergan bo'lsa deyapman. Desam yo'q. Endi ochkoyimiz minnik kelib qolgan dedi. O'sha takedown hisobiga unga berdi deyapdi. Keyin norozilik bildirib, hayron bo'lib qoldim hali joyda. Jang tugashi bilan raqibingiz bilan biroz kelishmovchilik yuzaga keldi. Nima haqida gaplashdinglar o'sha payt? Mana shuni ko'p kishi so'radi. Urushdik, oxirgi vaqt qoldi 30 sekund. O'sha keyin takedown qildi. Men uni qo'lidan ushlab turdim-da. Davriyaniga berganim yo'q edi. Mahkam ushlab turdim. Stop dedi. Cholindi, dang dedi. Bitta qo'yib yuborsam urib yubordi men. Keyin aytdimki, "Ey dedim, sen bilan dedim 5 minutdan kiram turishdi. Ha, stopdan keyin nima ko'ryapsan?" dedim. Xolos men. U menimcha noto'g'ri tushundi-da, "Ale nima?" dedi u. Keyin men hayron bo'lib qoldim, "Ale. Keyin o'rnimdan tursam yana nima deyapti u?" Keyin men ham, "Keyin nima?" dedim, "Ale" dedi. Keyin Jasur akam darrov chaqirib, "Baqa keka o'yina bo'ldi, davay. Qo'l ber, bitta joydan biz" deb yarashtirib qo'ydilar. O'sha jangingizni qayta ko'rib chiqdingizmi xatolaringizni? Ha, ko'rib chiqdim. Pankrationda eng kuchli jamoa Legion Team bo'ldi, Muradov jamoasi. MMA'da O'zbekistonda eng kuchli jamoa qaysi sizincha? Muradov Legion Team. Bizga manda eng kuchli. Lekin bizga juda ko'p aytishadi, yozishadi. Sizlar faqat Muradov Legion Team jamoasidagi bolalarni intervyu olasizlar. Aslida Fight Bazaar kuchliroq. Chempionlar ularda kamar bor ularda deyishadi. Kamar qanchalik hal qiladi kim kuchliligini? Endi bilmadim-u, lekin mana o'zi Grand Prix'da yuzaga chiqdi-ku, gapirish kerak yo'q kim kuchliligi. To'g'risiga. Sizga eng ko'p yoziladigan izohlardan biri yutqazganingni tan olishni bildib juda ko'p yozishadi. Kuzataman. Siz o'zingiz nega ko'p hollarda buni tan olmaysiz? Yo'q, buni men tan olmayman biz. Mana men aytib beraman. Bitta boyda masalan, endi arqa-marqa keldi-da bu narsalar, to'g'risi. O'shaning uchun bitta boyda qulog'im yirtilib ketdi. Ha? Qulog'im yirtilib ketyapti. Men unga yo izzachi bilganim yo'q, yo bug'ilib qolgan joyim yo'q-da. Birinchi raund tugayapti. Sudya qulog'im yirtilib ketdi deb turib, texnik nokaut beryapti-da. Men aytdim noroziman. Nimaga? Meni
Kulağım yırtılıp gidip tohtatı yaptı da. Kiyen, ikincisi bette bollu yaptı da. Bette oruç yaptı. Ondan ki Moskva'da YouTube geldim. YouTube günüzde hiç kim yapırmıyordu. Hani şuna kadar narsalı bu basa. Hani uzun ben belardım aldımdan dedi. Kiyen, ben eşitte yap şu narsa bollu değil. Ne yapayım ki ben? Açkoda oruçtum. Açkoyum kubdu hesabla hep ben mesela. Bağdan kurgan adamlara mesela ben yuttumu, yutkandı böyle dedi ama. Lekin onu kulunu kurtardı. Şimdi kemende üçün rüşü yaptı da bitti. Yutkuzu, ben yutkuzamam öyle de. Kemenden üçün de yutkuzma aşam kereği de. Şu an için kendi edip balımda ne razı oldu. O da yutkuzam, yutkuzdum diyeyim ben. Yutsam, yuttum diyeyim ben. Doğrusu gel. Ben şu etkiler o da ya bitti kursun. Ya zalimizge kesin. Yutarmak, yutkuzarmak. Mana fabrikada jang qildingiz. Juda ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi shu jangingiz ham. Shu raqibingiz bilan Magomed Kadimagomedov bilan revansh jangi bo'ladim. Men rasa xolodim bizni. Revansh beringlar shu bola bilan desam, revansh bo'ladi deyshgandi. O'zi buni 20-chi kuni bo'ladi. Fabrik tur bo'ladi. O'shanda urushmoqchi edim. Endi mana bu yerda Grand Prix da urushganligim uchun juda yaqinligi uchun indashmadi. Yaqinda urushdim, o'zi 10 kunda vest tashadim deb. Endi berib qolsa kerak, revansh qilamiz, xudo xolasa. O'zi sizning faoliyatingizga qanchalik kerak shu narsa? Masalan, kamar uchun emas. Yo'q, kamar uchun emas, parajenimni yopish kerak. Undan yutquzoq qilib qo'yganda, o'sha narsani to'g'rilab kelishim kerak. Mag'lubiyat, g'alaba, ketma-ket bo'ldi sizda hammasi. Birdan mashhur bo'lib ketdingiz. Qo'qonda ham jang qildingiz, o'zingiz uyingizda. O'sha jang qanchalik faoliyatingizda muhim rol o'ynadi shunaqa darajaga yetib ketishingizga? Qo'qonda boy qilganimda juda ham nima desam ular qo'rqib ketdim to'g'risiga. Vashi qo'rqib ketdim. Butun arena sizni qo'llab-quvvatlash uchun juda qo'rqib ketdim to'g'risi. O'zi Nayza turniriga kontrakt qilgandim. O'tgandim Nayzaga. Keyin Qo'qonda bo'lganligi uchun o'zim Qo'qonlik bo'lganligim uchun menga aytishdi, shu yerda urushasan deb. O'zi boshqa joyda kontraktim bor edi. Keyin bo'pti dedim. Bo'yimni oldim, trenirovka paytida katta kilo ko'tarib oyoqqa ishlaganimda tizzamni payini uzib olgandim. Bo'yimni oldim bir 20 kunmi 25 kun bor edi. Adashmasam, o'sha katta kilo bilan bitta o'tirganimda tizzamni ko'zida pay chiqib ketgandi. Uni doktorga olib borib ko'rsatib, svet qilib, ma'lum og'rig'ini yo'qotdi. O'sha oyog'im bilan lekin bo'yga chiqqanman. Imminni o'sha oyog'imni ham baliga tortib ko'rgan. To'g'risi gapdi. Lekin mana shunaqangi travmalarni bo'ynimizga olib turib ham chiqamiz-da bo'yga. Lekin o'sha Qo'qonda bitta kirdim. Shunaqangi endi balet qilyapti hamma. Qo'lim ham qaltirayapti-da. O'zimga o'zim hali yutaman deb zo'r narsalar qilasiz-da. Hali joyda faqat yutqizib qo'ysang-chi deyapman-da. Faqat yutqizib qo'ysang desa qo'lim ham qaltirab ketyapti-da. Rosa qiynalganman, to'g'risi. O'zim tushunmaganman nima qilib yurganimni. Keyin ikkinchi raund o'sha birinchi raund tugagandan keyin suvni betimga sepib, suvni ichib, jinni gaplashib nima qilganimdan keyin ochilganman. Ungacha lekin rosa katta bosim bilan urushganman. O'sha turnirda sizga avtomobil sovg'a qilishgandi. O'sha avtomobilga Edil Esengulov aslida u avtomobil menga berilishi kerak edi deb ham murojaatlar qilib chiqdi. Nimaga doim sizni atrofingizda mana shunaqa shov-shuvli voqealar bo'ladi deb o'ylaysiz? Har bir jangingizda. O'zi bitta narsa aytaman. Bu mashinani menga ancha oldin aytishgan. Aytishgan, lekin mana deyishmaganda. Shu Qo'qonda urushganingga hali bir nima desam e'tibor bo'ladi. Sen Qo'qonliksan deb. Keyin trenirovka qilorganmiz. Bunaqangi narsaga, bir pul tovushga, bir nimaga qiziqmaganmiz. Faqat sportga qiziqqanmiz, trenirovkani qilorganmiz. Bular keyinchalik o'zi keladigan narsalar deb aytishgan. Trenirovkani qilib o'sha mashinani boy kuni aytishgan menga. Amirxon, mashina kelibdi sizga, yutsiz olasiz ekan deyishgan. O'sha boygacha ketib turgandi. Etta qanaqangi plan bo'lganki, Qo'qonligiga berilsin degan.
etdi maşina. Mən bilan Muhiddinəyə çıxmaq etdi. Aslında ben maşina mənə gəlgən, lakin mən yutquzub qoysam Muhiddinəyə verilərdi. Muhiddinəyə əgər bilmirəm, biz mənəm yutqan, mən Muhiddinəyə mən yutqan, əgər yutqusa bilmirəm ki, plan qanaqa olardı. Doğrusu gəlib, etdi ya edilgə, ya başqaya verilərdi deyilməyə. O, imindəyə mən bilan, mənə gəlgən, əgər mən A variant bo'lmasa, B variant muhiddin aka bo'lgan. Shuna bo'lgan edi. Agar Edilga beriladigan bo'lganda, mashinani bizga berishmas. Biz ulardan bir 7-mi, 8-chi bo'y urishganmi? To'g'risiga. Mashinani menga berishgan. Keyin Shohsan aka bilan Edilni bo'y bo'lgan. To'g'risida. Ulardan oldin beryapti. Kim yutadi, kim yutqizadi deydi. Hali hech kim bilmaydi. Yo'q, menga berib bo'lishdi o'sha mashinani. Şu alıp gittik yani. Az kayırdı. Avtomobil az kayırdı. Maşinanı Kukanda katta cüdeyem MMA zal açıp durgenliğimde Pülkeri'ye bu pagenliğe maşinayı satken ben. O şey zalye pül saflayken ben. O da soğanı satmaydı, brovge vermeydi deyişedi. Ben o şengi mecbur bugen ben de. O da şarayı tamamen şunge gip koyayım. Öyle bir şarayı tamamen iyi. Qurilishni men shuna qilib qo'ydim. O'shaga mashina sotganman. Zal faqat MMA uchunmi? Ha, MMA uchun. Qachon ishga tushadi? 1-2 oyda ishga tushib qolsa kerak. Bu sportchilik faoliyatingizga xalal bermaydimi? Yo'q, dan ham xabardor bo'lib turishingiz kerak baribir. Yo'q, men hozir trener bo'lmoqchi emasman lekin. Bu zalni men ochaman. O'zim yo'nalishni bilganligim uchun. Yoshlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatishni bilganligim uchun ochayapman-da. Bu yerda yaxshi mutaxassis trenerlarni olib kelib, kickboksyor, grapplingchi, boksyor, mana shunday 2-3 ta trenerlarni olib kelaman. Har birta balaga stoykasiga ham, kurashiga ham qaraydi-da e'tibor beradi. Men lekin Toshkentda bo'lsam ham ulardan xabar olib turaman. Qaysi musobaqaga boradi? Hakka borsa ham orqasidan borib, balet qilib Şu yaşlarımız da olası ustalarımız. Hazır bana Legion Team'dasız. Kopçilik ne? Uzun rejası boladı. Kaysi kaysi ligalarda uğraşadı. Bana menedjerizam, murabbiyizam. Hazır cesur ake, bilişimce. Siz bilen, onların rejaları kanaka. Mesela Mahmud Murodovga yakın yürgen insanlar, barbar UFC'ye çıkış imkaniyatı boladı da, tanışları bor, kanda yol bunu olup çıkışını boladı. Ve sizin UFC'de kutuyatken muhlisler kop. Xarizmangiz, jang qilish uslubingiz, hamma narsangiz UFC'ga tortadi. Siz bilan rejalar qanaqa UFC'ga chiqish real voqeaga aylanadimi siz uchun? Real voqeaga aylanadi, xudo xolasi. Qachon? O'zi o'tgan yili 2023 yilda yangi yildan keyin xuddi mana shu nimada kontrakt olaman deb o'zimga o'zim so'z bergandim. Shu 24 ga o'taman. UFC bilan kontrakt qilaman deb o'zimga o'zim gapirib yurardim-da. Bu shunaqangi bir nimani xolasam men o'zimga o'zim gapirib yuraman. Kimdir yutmoqchi bo'lsam ham gapirib yuraman. Shuni yutaman, shuni yutaman. Ertalab turaman, yutishim kerak shuni. Kech bo'lib uxlashdan oldin ham shuni yutishim kerak, shunaqaman. O'shanda shunaqangi deb o'zimga o'zim so'z bergandim. Endi yutsham, yutqizsam hammasi Allohdan, to'g'risi. Menda hali arqa-marqa kelib qoldi shu narsa. Jinni planimni buzib yubordi keyin. Endi travma bilan bo'lganligi uchun u travmani to'g'rilash kerak, hali vaqt ketadi, qop ketdim. O'shanda ham bir oydan keyin sarazi boy oldimki, shu o'zimni nima desam bo'ladi. Shanimni, o'zimni nimamni ko'tarib olish uchun yutishim kerak deb yana yurardim tinoqqan. Hali ko'raman, yutgandan keyin o'tirib, hali xursand bo'ladi. Yutqizib kelib, xursand ham bo'lmasa to'g'risiga. Yana zallamanda tinayotgan yana boshladim. Yutdim. Keyin nafas olasladimdan ne avval qaradim. Keyin ungacha hech qayerga qaramadim. Endi xudo xolisa o'zi 804 bo'ldi. Ratingim hozir o'zi o'shani 803 qilishim kerak o'zi. Bittasi boshqa boy uni Sherdoy qilib beshgan. O'zi meni oldim Ko'rganlar bo'lsa, oldin masalan bilgan bo'lsa, meni yutqizgan bo'lmaganda Sherdog'imda. Buni imindoy tiqib qo'yishgan. Men ko'zga ko'ringanimdan keyin kimdir mana shu narsani ishlab
yutquzg'imni tovib turib tiqib qo'ygan. Yutquzg'im bo'lgan orada. Lekin sherdogimni yozilmaganda, sherdogim 0 bo'lgan mana. O'zi ko'zga ko'rinib bitta portalab chiqib bo'lgandan keyin tiqishni boshlashgan. Kimdir o'zimizkilar chovatdi. O'zbek o'zbek deydi-da shunaqa. Nabarot davay demaydi. Mana kamit, shuni kamitlarni ham o'qing. Yutsiz ham o'zbek yozadi, yutqizsiz ham o'zbek yozadi. Men to'g'risi Qozog'iston va Qirg'izistonni ballarni bilaman. Yevoradi bor. Titcha yozing kommentariyasiga. Talab oradi. 10 ta odam yozadi. Nima deyapsan? Bizkilar navbarot ular kerak emas. O'zimizkilar navbarot 10 ta yozadi. To'g'risiga. Mana shuni to'g'rilasin titcha o'ziga qarasin. O'zi nima ishni qo'yilatib qo'ydi? Hayotda o'zi kim u? Biron nima yutuqqa erishganmi? Ayasiga zavachka yutib berganmi? Oddiy narsada bitta zavachka ham yutib bermagan uydagilariga. To'g'risiga. Mana Magic City'ga borsa, bir o'yin o'ynasa, bir nima yutib bersin qo'lidan kelsa. Ha, o'shani ham yutolmaydi-da, ishonasizmi? To'g'risi, lekin o'tirib olib yozadi telefonga. Ushlab olsangiz вообще. Ko'chada muchcha bo'ladi. Endi to'g'ri bizga urush yo nima qilish mumkin emas. O'zimiz urush olmaymiz ham yo hatto gapirmaymiz hech kimga. Bizga jasur ekan, o'zi ko'rgan bo'lsangiz ham o'zingni bosdik. Mani polni o'zi nazorat qiladilar. Shu to'g'risi bitta kirsam bo'ldi, chiqaraman. O'zimni to'g'risi ushalmayman, boshqa odamga aylanib qolaman. Hali xarakterim shunaqa bo'lib qoladi. Hali azartibek bo'lib qo'tdalim nimaga o'xshab yuraverasiz-da. Amirxon o'zingni bos. Xo'p, xo'p deysiz, kirasiz, bo'ldi, o'sha tashqarida qoladi. Yutsam ham hali baqirib bitta kelsam ham ne qarasam bo'ldi, jim-jim deyaptilar. Moskvada ham bitta yutib ustozga qarab yugurib ketyapman, endi baqirsam. Endi oktagonga chiqaman deb tursam, to'xtadi ular. Shiq to'xtab oldim, mana joyda ham. Nima qilishni bilmay qoldim. Hamisha lekin jim deydilar. Jim deb. Menga hali urushib, buna qilgan, buna qilgan deb aytadilar. To'g'risi. Lekin men endi qanday bor shundayman to'g'risi. Kimdirlar baqirma deydi, kimdirlar sakrama deydi. Zivichga chaynamayman deydimi? To'g'ri-da, to'g'risiz-da. Bitta narsa, zivichga chaynasam ham o'zim chaynayapman-da to'g'risiga. Ularni jog'i bas, ular tishi bas to'g'risi. Shuni ham aytadi tavba. Keyin baqirishimga kelsak, bu o'zimni xarakterim shunaqa. Buni men to'g'rilolmayman. To'g'risi. O'zi zivichga chaynamagisi kelsa, zivichga chaynamasin, baqirgisi kelmasa baqirmasin. O'zi qilsin o'sha narsani menga aytmasin to'g'risiga. Zivichga chaynashingiz haqida menimcha Nayzani turnirida face to face chiqqaningizdagi. Yo'q, hammasida chaynagan. Hammasida. Hammasida chaynayman. Endi bilmayman, shunga o'rganib qolganman to'g'risi. Aytayapmanki, xarakterim juda ham hali kuchli. Azartim juda ham hali tez keladi. Raqib bilan shunda kelganimda o'zi yo bo'g'ishim kerak, yo tashlanishim kerak, shuna narsalar kelib qoladi-da. Hali miyamda shuna narsalar o'zidan o'zi nima beradi-da. Keyin o'sha payt masalan zivachka chaynasam, o'shani bosaman. Menda endi shunaqa. To'g'risi gapdi. O'shanchi men zivachka chaynab olaman. Hamma boyda va festa-festimda zivachka chaynayman, o'sha festa-festda chiqaman. Lekin to'g'ri, bir kimgadir zivachka chaynashim xunuk ko'rinar, lekin menda shunaqa. O'ziga xunuk ko'rinsa, o'zi chaynamasin. Lekin menga chiroyli ko'rinyapti. Yoqayapti menga. Kelajakda dalshi chaynaversangiz, bu sizni fishkangiz bo'lib qolishi ham mumkin. Aniqa Fergusonni, Jvachkisini juda qimmatga sotishadi. Mana shu qiziqqonligingiz, azartingiz, emotsiyalaringiz yashira olmasligingiz sizni xarakteringizdagi kamchiligingiz deya olasizmi o'zingizni yoki yutug'ingizmi? Yutug'i. Aynan shu uchun ko'rishadi. Ana mana shu uchun odamlarda ko'ziga ko'ringanman-da. To'g'ri, boshqalar masalan aytadi, ko'p kishi aytadi, bitta yaqin akam ham aytdilar kecha kuni. Emelyankon ko'rganmisiz deyishdi-da. Emelyankon, ha desam, chiqadi spokoyniy ishini qiladi, spokoyniy tushib ketadi deyishadi. Men uni qilolmaymanda to'g'risi-chi. Men shu xarakterim bilan chiqqanman-da. Shu xarakterim bilan sapeniklarimni yutib yuboraman-da. Xarakterim ko'r, haqiqatdan o'shanga yarasha ham azartda urushaman-da keyin. Menda shunaqa to'g'risi. Shu xarakterim bilan odamlar ko'ziga ko'ringanman, shu urib bergan tepaga shun bilan ko'tarilganman. To'g'risiga.
Oktagon ichidagi xarakterizdan tashqari sportingizdagi eng katta kamchiligingizni nimada deb hisoblaysiz o'zingiz? Ko'pchilik parterizni aytadi. Ha, yo'q, unaqa emas. Parterim desa, endi to'g'ri, bizda MMA sport turi yaqinda kelgan. O'sha parteri kuchlilikni so'rasangiz, sport turi nima bo'lgan? Kurash bo'lgan. O'shani sport turi kurash bo'lgan. Lekin qo'layog'i unaqa zo'r emas uni. Qo'layog'ini keyinchalik qo'yib olgan bo'lishi mumkin. Mana shu MMA'ga kirib, bitta-ikkita boy yutgandan keyin, seni qo'layog'ingni to'g'rilaymiz deb to'g'rilagan bo'lishi mumkin qo'layog'ini salpal. Baribir u kurashadi u. Men Roke Pashnida chiqqanman. Mani trenerim Jasur aka edi. Joni aka bo'lgan. Bir qilligi adashib ketdim. Qo'layog'imni shunaqangi avtomat qilib berishganki, to'g'risi kurashan bo'lgan bizda. Lekin men xolamaymanda kurashga kirishdi. O'sha stoykada zo'r urushganligimcha stoykada urushaman men. Men hozir o'zimni ustimda ham haftada 7 kun bo'lsa 6 kun trenirovka qilamiz, 2 mahalla. 3 kuni kurash, 3 kuni MMA urushamiz. Men o'zimni ustimda kurashaman, o'sha zo'r kurashchilar bilan ham kurashaman. To'g'risi gapdi. O'zimni ustimda ishlayman, shu kurashimni to'g'rilayman deb. Men ham ishlayman. No, lekin boyda men xolamayman o'sha. Lekin tushsam, partirdan chiqib ketgani, podistaga hammasini bilaman mana. To'g'risi, kurashimni ustida ishlayapman endi xudo xolasa. Mana bir hali kurash Mahmudaga o'xshab, qonli kurashni ko'rsatib beraman xudo xolasa. Lekin shu partirda yutgan janglaringiz ham bor. Ha, bor. Qaysi mag'lubiyatingizni umuman tan olmaysiz, yutqazmaganman deb hisoblaysiz? Mana hozir rasman 3 ta mag'lubiyatim bor dedingiz. Qaysi birini tan olmaysiz o'zingiz? Bitta oldin aytayapman, MMA sport turi rasa ham kam bo'lgan, sport turlari bo'lmagan. Men aytdim, musobaqa bor ekan desa, bor urush o'rganganmizda. Keyin Rahmat klubimi bir nima o'sha payt bo'lganda MMA'ga ruxsat bermagan u musobaqani. Anaqangi ajoyib tippasi, boks ringiga o'xshaydi, pasi setkali. Shunaqangi joyda bo'lgan. O'sha turishganimizda parterda dabivani yo'q, yiqitsiz dabivani yo'q, stokada qaysidir nima yo'q, xona qoidali edi. Yotqisiz, bug'asiz, balevoy qilas ekan xolos, stokada urushas ekan. Shunaqa bo'lgan. U MMA bo'lmagan o'zi asli. Keyin o'sha turishganimizda dumalashib, aqa dumalaganmiz, baqa dumalab, stokada urushib, shunaqa yurganmiz. Keyin qo'limni balevoyga, men uni qo'limni balevoyga tortganman, chiqib ketgan. Keyin manakini tortganda, qo'limni tortganda o'zi men chiqib ketib turgan joyimda, qo'lim polni ochilganda, baqa burilib ketib turgan joyimda dadaxonaga to'xtatib qo'ygan sudya. To'xtatib qo'yganda men aytganmanki, "Aka, men zidachi berganim yo'q-ku" deganman. "Zidachi berganim yo'q-ku, chiqib ketyapman-ku" desam, endi hali qo'lim bunaqa nima bo'lib ketganda qo'rqqan ekanmish aytishi bo'yicha. Lekin men o'zi shuna chiqasiz-da baribir balevoyga tushgandan keyin. Chidaysiz, shuna chiqasiz. Bo'lmasam sinib ketsin qo'l to'g'risida. To'xtatmasam, men o'zim zidachi bermasam. Men o'shda chiqib ketib turgan joyimda to'xtatib qo'ygan, o'shani MMA Sherdog'iga tiqib berishgan. Men yetdan ancha norozilik bildirganman masalan. Men zidachi berganim yo'q, mana xolasiz boyni ko'rdi. O'sha boyiman bor hozir ham YouTube'da. Xolasa ko'rsin. Mutaassiblar shug'ullansin xolasa. O'sha narsani, lekin hozir harakat qilyapman shu narsani yo'q qilib tashlashga. To'g'risi. Xolasa shu bola bilan boshqa yerda yana bitta urushib qo'yaman. Agar hozir ham sportchi bo'lsa o'sha shu sohada yurgan bo'lsa, agar bo'lmasa kerak emas. O'zbekistondagi hozirgi taniqli MMA'chilar bilan avvalam to'qnash kelganmisiz? Mana qo'l jangida o'zi shug'ullangansiz professional. Qaysi MMA'chilar bilan to'qnash kelgansiz? Bobur aka qurbon. Men 66 kiloda urush yurardim. U payt vesim juda kichkina bo'lgan. Bu 2017mi, 18lari. Yoshim ham kichkina bo'lgan. Aytdim, sharoiti bunaqa zo'r bo'lmagan, o'rtacha bo'lgan. Endi arada hammada sharoit bir bo'ladi, bir bo'lmay qoladi. O'sha paytlar bo'lmay qolgan edi. Endi trenerimiz aytganki, Farg'onada prof boylari bo'layapti ekan deb, Roke Pashnida prof boylar urushsiz pul berardi-da.
urushasan mı deganda nech kilo ekan desam 70 kilo da aman 70 kilo basman ki endi 63 64 kilo yuribman 66 ga urushayapman ki lubitilda deyapman desam ha ko'rgan deyishdi hali o'ylab urushaman dedim borib kimdandir 100 ming to'lov bor ekan kimdandir 100 ming oldim uydagilardan oldim borib tarozidan o'tdim de o'sha ustun bilan o'tdim tarozidan o'sha ustun bilan shuncha chiqmoqmi 7 kilo chiqdi o'sha shim suvoshlarim bilan to'g'risi kech tushdim ertasi kuni prof boylar boshlandi bittasini qaytlaydi balandir yutdimda finalga chiqdim keyin Bobur aka ham yutdi o'sha hamma aytyapti menga Bobur kelibdi Bobur kelibdi endi Bobur aka haqiqatdan rukapashnida profidan o'sha ko'zga ko'ringanda hech kim yutolmagan o'sha prof boylarni endi menga aytishyapti Bobur bilan ekansan deyapti man uni hozir tanimayman ha bo'pti-da urushdik kichkina man proflarda hali bilmayman ham nima u to'g'risida man lubitilda o'sha kemano kiyib urush yurgan paytim urushdik ponli hujum qildim birinchi raund ponli tashlandi o'sha trenerimizmi kimdir gipsur gipsur dedida shu qulog'imga tushib qoldi bitta gipsur oldim tmga kirib ketdi o'shanda yiqitib partada kuchim yetmagan vesi ham katta bo'lganda manda ancha keyin bo'g'ib qo'yganman o'shanda yutqizgan ikkinchi o'rinda olganman lekin bo'g'ib qo'yib sizni bo'g'ib qo'yganlar ha mani bo'g'ib orqamga o'tib olgan undan chiqishni ham bilmaganmiz qayerga qarab nima qilishni ham bilmaganmiz to'g'risi o'sha yoshligimiz kichkina bo'lganman hozir mmda to'qnash kelsangiz qanaqa bo'ladi hozir man 70 kilo ular 77 kilo ku to'g'risi hozir aka uka bo'lib ketganmiz o'sha yoshligimiz bir eslab qolsak bir birimiz bilan kulishib o'tiramiz lekin fabrikadagi jangingizda hali aytganimdek umuman emotsiyalaringizni yashirmadingiz gapiradigan gaplaringiz ham va yig'ladingiz ko'pchilikni ranjitgan holat yig'ladingiz erkak kishini yana nimalar yig'latish mumkin biz uchun noodatiy erkaklarni yig'lashini ko'rish ayniqsa sportchilarni mani yig'lashimga sabab shu yutqizig'im bo'lganda o'sha yerda ularim yirtilib ketgan bo'lgan o'sha yerda yutqizuq beryapti уже manga kerak emas yutqizuq mana shu aytdimku Qo'qonda bitta ikkita odamlarim borda shunaqa ular to'y qilib yuboradi xursand bo'ladi yozadi keyin bitta ikkita yana mahallamda bor haligi ayamlar bir o'tirishsa hali orqadan yetib kelganda oldin rosa kichkina bo'lgan paytim ham katta sumka ko'tarib yurganmanda zaliga borganman kelganman shunaqa qilib yurib medal yutib kelsam kamar yutib kelsam kubik yutib kelsam qo'shnilar aytganda ha kubigi nima deydi bozorda 15 mingga berar ekan 20 mingga berar ekan deb shunaqa qilgan buni ayam eshitib haligi xafa bo'lib o'g'lim bunaqa debdi deyishardida keyin hali zo'r bo'lasan hali ko'rsatib bersan bularga derdilar mana man shunaqa qilib yuraverardim hali ko'rsatib beraman shunaqa qilib yurib yurib kubik yutdik medal yutdik diplom yutdik ana keyin sekin moshina yutdik ana keyin ko'zga ko'rindik sekin o'sha ko'rinib man baqirib chempion bo'lib chiqib ketdim ko'zga ko'rinib ular gapirganlarniki qamalib ketdi hammasi o'g'li o'ziniki qamalib ketdi lekin o'shanda ham gapiradi o'g'li o'g'li o'zini o'g'li bir to'g'risi gap man bunaqa deb o'ylaymanki hozirgi kichkina yoshlar o'sha yerda yurgan masalan man tengqur ballar ham uydagilarni sharoitiga yuradida bir nimasi o'sha dadasini moshinasini minib yuribdi haliyam o'sha ayasi olib bergan moshinani minib yuribdi yo o'sha dadasi bergan pul bilan yuribdida o'zi hali o'ylagani yo'qda bitta odamga suyanib hech qachon bir nima ish qilib bo'lmaydida o'sha odam qachondir o'ladida o'sha suyangan odami o'lsa keyin o'zi nima qiladi to'g'risi bitta odamga suyanib hech qachon bir nima ish qilib bo'lmaydi o'zi shu yo'nalish qilib o'zi kimligini yaratish kerakda bu hayotda to'g'risi o'shaning uchun o'sha boyda mana shunaqangi yutqizganimdan keyin to'g'risi yutib yursangiz hammaga keraksiz hammaga deb qarsak chaladi hamma chaqirgan hamma nima bitta yutqizsangiz aytyapmanu bizni o'zbeklar yeb yuboradida
Uşan şunam, nima bo'lishini bilamanki, o'sha yerda o'sha holatlar, uyimdagi narsalar, o'zimning sharoitlarim ham kelib chiqqan, mana shu komentariya yozadigan odamlar hammasi to'plandi-da. Shu yutquzuq bo'lgan nafas ololmayapman. Menda gapir deyapti, ovozim chiqmayapti. Xuddi soqov bo'lib qoldim-da, tilimni yo'qotib qo'ydim-da. Nafas olsam ham kelmayapti, hech narsa qila olmayapman-da, dod deyapman lekin. Suvdagi qarab o'zbekchalik aytyapman. Aka, urushtiring mana deyapman. Bu tushungan yo'q nima deyapti. Kulyaptimi deyman. Hali muallizlab tekda nima bilan kulganda hali gapirganlarni. O'shani hali tushunmay kulyaptimi ham deganman. Lekin to'g'risi o'sha yerda nima desam ular yuragidan chiqqan. Ko'z yoshimam hamma narsa. U holat xolamayman lekin. To'g'risi. Yana qanaqa holatlar sizni yig'latishi mumkin? Bilmadim lekin. Boshqa yig'lamagan. Yo, bilmayman lekin endi qaysi holat yig'latadi. Men o'zingiz aytganingizdek, oxirgi yillarda 2-3 yilda hayotingizda juda ko'p voqealar bo'ldi. O'sha paytda mag'lubiyatda ham, g'alabada ham yoningizda birday turib beradigan insonlar kimligini ajratib olgansiz o'zingiz. Kimlar shular? Yutsangiz ham, yutqizsangiz ham ota-onangiz turar ekanda baribir yoningizda. Lekin oldin uydagilar aytganda, ey, o'ynama, bunaqa qilmagin. O'rtag'ing yo'q, ota-onang o'rtag'ing, yosh bo'lganmiz, o'ynaganmiz. Hali quloq solmaganmiz, ey, menda bunaqa bo'lyapti, yaxshi muomala qilyapman-ku, hamma bilan zo'rman-ku deganmanda. O'sha yutquzuq kelgandan keyin, yonimda o'rtag'im ham ketgan, hamma ketgan. O'sha gapiraganlar, gapirib yurgan. Keyin o'sha ikkita akam borlar, hoji aka, o'sha yutsam-a, yutqizsam-a yonimda qolgan. Davay Amirxon deb turarlar haligacha. Keyin ustozlarim, Jasur aka, Mahmud akalar, hali mona qilamiz, mina bo'ladi, davay, ko'nglingni tushirma, davay, ko'tar deb. Shu ustozim, ota-onam, keyin bitta akam qolgan xolos ko'chada. Shu. Ko'pchilik sportchilarni moliyaviy tarafdan qo'llab-quvvatlaydigan akaxonlari bo'ladi. Ko'p eshitganmiz. Sport muxlislari ko'p. Sizda ham bormi shunaqa moliyaviy poddershka qiladigan? Bitta oldin ko'p bo'lgan. Oldin rasa ko'p bo'lgan. Amerika ham yaratib berishgan, Eiffel minorasi qurib berishgan yonimga. Hali gapirib. Keyin yo'q. Tarasan. Hali shamni yoqsiz, flasiz uchib qoladi, o'tishna bo'lmaydi. Shu bitta akam qolgan. Hoja akam qolgan, keyin Oqbol akam borlar. Bo'ldi-ki. Boshqa odam yo'q. Shu ikkita akamga suyanaman. Hali yordam ham beraman. Oldilarga boraman, nima xizmat deb hali oldilarida turaman. Trenirovka qilaman. Shu bu nimaga kerak bo'lib qolsa, baribir kerak bo'ladi-da. Trenirovka qilamiz ham, bu yerda kvartira turamiz. To'g'risi osonmas-da. O'zimizni eplab yurib, shunchalik urushib yurganimiz o'zi osonmas. To'g'risiga. Hozir biz bitta boyimizni yutsa bizga katta-katta pullar berib bermaydi hech kim. To o'sha o'ramingga chiqqanimizcha kimdir baribir paddeshga qilib turish kerak-da. Shunaqa. Gonorarlar qanaqa? Eng katta gonorariz qaysi jangda olgansiz? Nayzada bo'lgan. Nayzada. 5000 ga urushganman, 2.5 kilosiga. Nayza adashmasam, bir oydan keyin tashlab beradimi? Ha, bir oydan keyin tashlab beradi. Aniq berganmi? Ha, aniq bergan. Bergan. Murodov MPLda ham gonorarlar yaxshiligi haqida ham eshitganmiz. O'pda ham normal olgansizmi o'shundan boshqa? Nima desam bo'ladi? Men unaqangi ko'p pulga shoqoz bo'lib urushmaganman-da. Mana ustozim sapenni olib bitta tashlaylar, shu sapenni degan ko'rgan deyishadi. Bo'ldi deyman. Bo'ldi, nech pulga urushyapman? Qancha gonorar beradi, hech qachon so'ramaganman. To'g'risiga. O'sha o'zimizni nimada urushganimizda ham MPL nech pul berishgan. Birinchi boyimni eslayman, $200 olganman. Birinchi boshi $200 olgan. Keyin $1000 berganmidagilar. Undan zo'r esimda qolmagan. Ag'a keyin o'sha ko'tarilib ketgan. 1000, 2000 bo'lib ketgan. To'g'risi.
Amirxon Alxo'jayevning orzusidagi jang qaysi ligada, qachon va kim bilan bo'ladi? Yo, kim bilan urushishimni orzu qilmaganman, lekin bir xayolim qilib ko'rmaganman. Men o'z sapini hech qachon tanlamaganman-da. Agar ishonmasangiz, bir Jasur akamdan yozsangiz ham bilishadi. Shu Amirxonga sapini berganingizda biror marta bir o'ylanib ham ko'rganmi, yo o'zgartiraylik deganmi, yo boshqa narsa deganmi deb so'rasangiz, yo'q deyshar, to'lka beryapti. Bo'ldi degan. Ustozim Amirxon jinday o'ylanib turibman degan holatlarida ham ustoz bosamiz degan. Uramiz buni deganman, bo'ldi. Shunaqa. Endi xudo xolasa o'zim hozir ustozim bilan gaplashishni plan qilyapmiz. 24 da xudo xolasa oxirlarigacha katta yangilik qilaman xudo xolasa. Bu katta yangilik. O'tgan yilga orzuyimiz endi shu yili xudo xolasa amalga oshadi. Jasur akani sizga bergan maslahatlari, tanbehlarini eshitganmiz, mashg'ulotlarda ham bo'lganmiz, musobaqalarda ham bo'lganmiz. Balki boshqa joyda ham masalan ko'p ko'rishasiz ustozingiz bilan kiyinish yechinish xonasida ham. Eng katta sizga bergan maslahatimi, tavsiyasimi esingizda qoladigan va butun hayotingizga tatiydigan maslahati qaysi Jasur aka? Menga Jasur aka ham ko'p aytadilar-da. Shu Qo'qonda aytdim-ku, bos o'zingni deyishadi. Hali biz shunaqangi yutuqlar qilamiz, o'sha odam oldinga kelib rasmga tushaman deb turadi deyishadi. O'shanda rasmga tushib beraver, mayli deydi. Mayli deydilar, hali zo'r bo'ladi. Shu ustozim ko'proq meni bosarlarda. Shu xarakterimni nima qilsam, jinni zalla to'g'risi hech qachon kim bilan urushib ketmaganman, lekin hamma bilan yaqinman, hamma bilan aka-ukaman. Bu narsa ko'proq hali musobaqada, hali ko'chalarda bo'ladi. Jasur akam to'g'ri yur, to'g'ri tur, bunaqa qilgin, anaqa qilgin, buni noto'g'ri deb ko'p aytadilar. O'shani işte shunga xulosa qilib yuraman keyin. Fabrikadagi jangingizda ham Jasur aka bergan maslahatlari ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p aylandi. Men aytdim-ku, o'sha yerda toddivordim, to'g'ri yutqizganimdan keyin endi xohlamayapman-da endi o'sha yerda shunday keldilar. Jasur akam namoz o'qiganlar ham hoji bo'lib kelganlar borib ko'p narsani bilarlar-da. Keyin aytdilar kelib, Amirxon, sani taqdiringga, mana shu narsangga shu Allohning o'zi shunaqa deb yozgan ekan. Shu Alloh shuni xohlabdi, sen norozi bo'lasanmi shu narsaga deyishdi. Bo'ldi o'zingaki. Bu safar shunaqa yozilgan ekan. Kimdirlarda sababigadir, kim nimadirlarda sen ko'rishing uchun shunaqa yozilibdi. Ha, ertaga senga bersa, bersa-yu, senga sen yoningda dushmanmi, do'stmi bilmasdan yuraverasan. Bu hammasi hayotda berilgan darslar deyishdi-da. O'zingga kel, bo'ldi dedilar. Bo'ldi, keyin o'zim turdim. O'shandan keyin mikrofon berishdi, deyish ovozim chiqmay qoldi. Keyin zo'rg'a gapirib oldim lekin. Mana bildingiz, ota-onangiz va murabbiylaringiz sizning eng yaqin do'stingiz. Ota deganda siz nimani tushunasiz? Otani siymosi sizda qanaqa taassurot qoldiradi va o'zingiz qanaqa ota bo'la olasiz kelajakda? Ota bo'lganda nima desam bo'ladi? Mana dadamlar menga zo'r o'rnak bo'lganlarda. O'sha uyimizda sharoitda ko'chaga chiqsang ham deyishadi. Uyda tinchitib qo'y deyishadi. Mandan ham to'g'risi gap, ko'chada yuradilar. Hali bitta-bitta ko'p yuradilar juda hali ulpatchin odamlarda dadamlar. O'sha yonlarida yurganimda ham birinchi o'rinda uyni sharoitini biladilar, ro'zg'orni biladilar, putqularlar, kimda nima kamchilik, hammasini tindiradilar, keyin ko'chaga chiqadilar. To'g'risi. Dadam ko'p aytardilar, shunaqa qilgin, uying tinch o'tirsan, ana keyin ko'chada o'tirib, biror nima yesang ham biror nima qilsang ham keyin yarashaveradi deydilar. Keyin ko'chada bir nima ish qilsang, uyga yetalab kelmagin deyishadi. O'sha yerda tinchitib kelgin deyishadi. Endi man to'g'risi yeganmiz, ichganmiz, kiyintirishgan. Endi xudo xohlasa shu dadamga o'xshagan
yaxshi ota bo'lishga harakat qilamiz biz ham. Tushunarli. Hozirgi kunda O'zbekistonning eng kuchli MMA'chisi kim deb o'ylaysiz? O'zimiz O'zbekistonda. Mahmud Murod. O'zimiz akamiz. Eng kuchli. O'zbekistondagi barcha davrlardagi eng kuchli MMA'chi. Endi tarixda Mahmud Murodov birinchi o'rinda liderda hozir. To'g'risi gap. Endi undan keyingi avlodlar endi biz xudo xolasi. Ramazon Temirov, men, Shohsan aka. Keyin boshqa komandalarda ham bor balla. Nursulton aka mana UFC'da. To'g'risi. Qolgan liderlar endi chiqyapti xudo xolasi. Murodov Legion Team jamoasi o'zini ahilligi bilan ham boshqa jamoalardan ajralib turadi va mashhurligi sifatli jangchilarining ko'pligi bilan ham. O'zbek MMA'sida esa biroz boshqacha. 4 ta 5 ta komandaga bo'linib ketgan hammaning o'z jamoasi, o'zini guruhi bor. Mana shu jamoani boshini birlashtira oladigan odam bormi hozir O'zbekistonda? Yo'q. Bizi komandamiz shunaqangi ahilligiga sababchi odam Jasur akamda. Keyin nima aytsam bo'ladi? Hammani boshqarib yuranlarda, davay deydilar, buni qilamiz, buni qilamiz deydi. Guruhimiz bor. O'sha soat manetda bunaqa bo'lgan, hamen deyshadi. Bo'ldi, hamma o'shda. Hava keladi. Keyin MMA sportida hamma billabasta to'g'risi, hamma. Bunaqangi odam bitta rahmatli Murodaga to'rayib edi. Bu odam endi yo'q o'sha. Shu odam endi yosh bo'lganman, kichkina bo'lganman, lekin kuzatganman, ko'p narsalarni makkam shunga. Hammani billa qilaman deb harakat qilgan odam shu. Lekin hozir yo'q. Endi qachondir bo'lishi mumkin? Bilmayman lekin. Qachondir bo'lishi mumkin? Uni uchun buni odamlar ham bir kimidir orqasidan gapirishi, kimidir zali bunaqa ekan, uni zali bunaqa ekan qilmasdan hamma bitta bo'lishi mumkin. Uni uchun boshqatdan yana ma'rifatsiz bo'lish kerak. Otabek aka ma'rif to'plash kerak, yana boshqatdan gapirish kerak shu narsalar. Hozir ancha azizdan chiqqan lekin. Shu narsani boshqatdan ko'rib chiqib nima qilish kerak. To'g'risi bunda aldangan aldanib qolyapti-da hozir. Lekin biz unga ham e'tibor berganmiz yo'q, bunga ham e'tibor berganmiz yo'q. O'sha tog'imiz uchida nima ko'rganmiz, o'sha uchga qarab ketyapmiz. To'g'risi. Tushunarli. Va navbatdagi jangingiz ham aniq bo'pti. Yaqinda Grand Prix da urushdim. Baqa keldim, o'zi Shohsanaga 77 kiloda kamarga urushadi. Kamarga boy qiladi. Men aka dedim, sizni poddeshka qilib o'sha yerda yoningizda yuraman dedim. Men ham birga ketaman siz bilan deb yurdim. Keyin o'ylab qaradim, endi o'zim hozir urg'ulmasam kerak baribir shu turnirda urushgani. O'zi yaqinku juda ham dedim. Endi o'tiraman. Kecha kuni Jasur akam Telegramdan bitta sapeni tashlarda, ba'dan telefon qilolmay ko'tara olmay qoldim. Keyin telefon qilsam shuna sapeni tashladim, ko'rdingmi deyishdi. O'sha gaplashtirib bitta kirsam 17 ta yutgan. 17 ta yutqizgan lekin. Keyin endi 17 ta 17 ga 17 necha bo'ladi? 34. 34 marta urushganda endi. Men 8 ta yutgan bo'lsam, 4 ta yutqizgan bo'lsam 12 bo'ladimi? 12 marta urushgan. 3 barobar ko'p. Ha, 32 marta urushgan. 89-inchi yil ekan. O'shda shuni ko'rdim, shunisini ko'rdim xolos. Telefonda turibman. Bo'ldi ustoz. Urvoramizmi deyshti. Ha, urvoramiz inshaalloh. Shu shun bilan 19-inchi kuniga xudo xolasa yangi sapendagimiz, yangi boyimiz aniq xudo xolasa. Almatada bo'ladi. Almatada bo'ladi, oktagon turnirida. O'zbekiston va Qozog'iston Nations match. Turnirida. Oxirgi savol sizga. Yoshingiz 20 5'te. Ozmi ko'pmi ko'rdingiz atrofingizni, hayotni ko'rdingiz. Mana shu hayotni sizga bergan eng katta sabog'i nima bo'ldi, darsi? Sportda yutish, yutqizish bo'l. Ana shu qiyinchiliklar, mana shu sharoitlar dars berdi ancha. Shundan xursandman lekin.
Endi atrofingizga keladigan har bir odamni filtrlab, keyin o'zingizga yaqinlashtirasizmi? Endi filtrlab deyapsiz, lekin oldin o'rtoqlarim bilan yurganman-da. Qayerga borsam o'rtoq olib yurib, qayerga borsam uni olib yurardim. Hozir o'sha 1 yildan o'tyapman, o'zim yurishni boshlaganman-da. O'shaning uchun odam hamma sharoitga moslashadi-yu. Mana shu sharoitga moslashib qolganman. Bir odam kerak emas menga. Bir odam kelmoqchi bo'lsa, filtrlashni ham kerak yo'q. To'g'risi. Men o'rganib qoldim o'sha o'zim yurishga. Sizni muxlislaringizga, o'zingizdan yosh endi o'sib kelayotgan sportchilarga tilaklaringiz, maslahatlaringiz bo'lsa, eshitamiz. Yoshlarga yaxshi tinirovka qilsin, qiynalib, rosa qiyinchiliklar bo'ladi. Xudo xolasa hammasini o'zini mevasini beradi inshaalloh qiyinchiliklarda. Biz ham rosa qiynalganmiz, somka ko'tarib yurganmiz, yonimizda unisi mashinalar minib o'tib ketgan. Mana shularga sabr qilib, xudo xolasa mehnat qilsang hamma erishadi. Men ko'p yozardim. Aka, men ham zaliga bormoqchiman, meni sharoitim yo'q deb. Bizda ham sharoitimiz bo'lmaydi. No, lekin mehnat qilib mashina oldik, mehnat qildik. Tambetdan kontrakt qilib pulimiz keladi. Xudoga shukr, shu sportimiz orqasidan o'sha pul topib, uydagilarga ham berib, o'zimizga ham dicha olib yuribmiz. Xudoga shukr. Shu yoshlarimizga yaxshilik qilsin, ko'chada ko'p yurmasin, kechib chiqmasin ko'chaga, to'g'risi. Uydagilarga keyin quloq solsin. To'g'risi. Keyin xudo xolasi duo qilib turinglar, inshaalloh yangiliklarda zo'rini qilamiz. Negativlarga ham bitta aytib ber. Aytib qo'y. Negativlarimiz kommentariyada deb yozib, noto'g'ri narsalar ko'p yozib, uyda o'tirib olib nima qilmasin. O'shalar naborot paddeshga bersa, davay davay qilsa, xudo xolasi zo'r bo'ladi. To'g'risi. Qancha yaxshi narsani o'ylasangiz, shuncha tez yaxshi narsaga erishasiz. Yomon bo'lsa, o'sha paytda siz bitta udarma yo'lmasan, bir nimadir bo'lib qolsa hayotingizda. Ne o'qisiz, yana ham cho'ktirib oladi-da. Naborot o'sha cho'kkan paytingizda ne o'qisiz, sizni ne ko'tarsa, ko'nglingizni ko'tarib, davay desa, yemet tiptasi davay deyapti-yu, men davay qilishim kerak deysiz-da, ketasiz-da yana. To'g'risi. Shunga o'zlaringga ham hisob bersan, xudo xolasa. To'g'risi. Xudo xolasa yangilik qilamiz inshaalloh, duo qilib turinglar. Rahmat sizga. Kelayotgan jangda omad, faoliyatingizga. Rahmat. Hamisha yuzingiz yorug', qo'lingiz baland bo'lsin. Taklifimizni rad etmasdan kelganingiz uchun yana bir bor rahmat sizlarga ham bo'lib turgan.